Assalomu alaykum, avtoshaharliklar texnik ishqibozlari, sog'imisizlar, sog'inmamizga ko'p vaqtlang doimiy o'rtoqlar. Sotiladigan ikkita texnika bor ekan, bittasi Volga pikap, 2401 pikap ekan, bittasi o'sha ko'chma vagon bor ekan. Aka, shu ikkalasini sotaman, xudo xolosa. Nima bo'lsa, mana telefon raqamini pastda boshqaroz bergan ma'lumotlarni 2401 pikap ekan. Aka dedim, dokument ko'p ma'lumot nima qilmadilar, hamma yo'li yaxshi, xudo xolosa deyapti, yurib turgan 2401 pikap ekan o'rtoqlar. Dokumentdagi muammo yo'q, qayta jihoz, nimalar bo'lgan hammasi deyaptilar. Motorida aka ozroq rasvoti bor deb ma'lumot berganlar ama. Keyin gaz baloni 100 ta temir balon dokumentlari GBAga urilgan deb ma'lumot berdilar. Muammosi yo'q, xudo xolosa, o'sha motor ozgina rasvoti bor, mashina shu yurib turgan mashina 25 million kelishtirib beraman dedilar. Mana telefon qilib, nima qilib xarid qilaverasiz, videoning past telefon raqamlar. Keyin vagonda ma'lumot berib ketaveramiz. Ko'chma vagon aka deyaptilar. Uzunligi 520 deyaptilar. Shu eni 2 xullas mana shuda vagon rasmda turibdi. Hamma yer yaxshi, ichlarini endi bir ichlari ham yaxshi. Endi telefon qilsa tushuntirib qo'yaman deyaptilar. Anjonda ekan bu. Xullas puliga 15 million kelishtirib beriladi albatta vagonda narxi. Mana telefon qildi, video past telefon raqamlar bor. Vagon kerak bo'lsa, shunaqa bog'larga, shunaqalarga zo'r nima deydi? Ko'chma, kapa deydimi? Uyda bu ham bir kichkina dalalarga zo'r narsa bu ham. Shu telefon qilib video pastdan nomerlar sotilib ketmasa, mana Volga pikap 25 mingdan kelishtirib beraman, mana vagon 15 mingdan kelishtirib beraman deyaptilar. Anjondan ekanlar, telefon qilib ma'qul o'rasizlar. Agar sizlarda ham sotiladigan mashina texnikalar bo'lsa, tepadagi raqam menga murojaat qilinglar, ko'pchilik sotyapti, ishini bitiryapti, xudo xolosa chiqarib beramiz. Shu jo'natib qo'ysalar shunaqa qidirganlarga menga ruxsat berasizlar, mana tezda olinglar, ko'rishguncha. We'll be right back.